Salom, ehtiromot, aziz vatandoshlar. Yana bir bor qizg'in salomlar sizlarga taqdim. Chiroqlarni sizlarga bir ma'rifa qilib o'taman. Mana bu chiroq quva e'lonotini qilganmiz bor. Degan padari chiroq quvadan ma'rifa qilingan bu chiroq quvani 32 ming botirisini qudrati. Xo'p, mana bulardan aytmay sizlarga, mana bu chiroq quva tilloyi chiroq quvalarki va bularni ham ma'rifa qilingan, hamma gapi aytilgan, kechasini yoqtisi ham qo'yilgan. 20 ming botirisini qudrati va diga kelaylik, mana bu chiroq quvalarga bu chiroq quvalarni ham ma'rifasi qilingan, birodarlar. Bu chiroq quvani ham chakkushi bor, ham tig'i bor va ham burga alavi bor. Ko'rasizlar. Sigaret tutasanglar bo'ladi. Hamma ko'ra bu chiroq quvamiz. Va mana bu chiroq quvalardan ham aytmay sizlarga. Bularni ham kori favqulodda va diga botirsa ham yaxshi, choshka ham yaxshi, favqulodda bir chiroq quva. Ikki raqam yonishi va uch raqam yonishi bor. Xo'p, mana bu chiroq quvalar ham betarim bir chiroq quva. Maydagina, uni botirisini ham 18 ming qudrati bor. Uch raqam yonishi bor, favqulodda bir chiroq quvalardan. Va degan bu barqlar ham betarim bir barq. Maydaroq kissaga bo'ladi cho'ponlar uchun. Va bular ham pulusi bir barqlar, yaxshi barq. Qavusi ko'p, bir ro'shnoyisi ko'p bir qavi barq. Bu ham polislarga va cho'ponlarga, dehqonlarga jebi har kim olib yursa bo'ladi. Va degan o'shani kichigidan tig'i bor, chakkishi bor, nimasi bor. Bu ham uch raqam yonadi. Bo'ri ham yonadi. Biron ishora uchun. Degan mana bu ham shu barqlarday. Degan uni choshini ham ko'rsatadi, uch raqam yonishi bor. Behtarin bir barq, botirsin qudrati ham 12 mingdir. Va mana bu barqlar ham toza kelibdi, bir yaxshi barq, maydagina jebi kissaga olib yuradigan barqlardan bittasi. Buni ham botirsin qudrati yaxshi va yaxshi bir barq, qara bir barq. Va degan kelay bu barqdan aytmay sizga. Bu barqda ham linzi bor, ham loyzari bor, ko'rasiz. Va ham bir kamali degasi bor. Shortda har bir kishi kuchukdan qo'rqadi, kecha tarafdan hayvonotdan qo'rqadi. Uni kissasiga bu barqdan xohlayman bo'lsa. Bildingiz? Bunisi ham amchinon shundoq bir barq, bir yoqtisi bor. Va diga uni ko'tiga bir suvchi bor, uni bosasizlar. Bu ham o'shandoq bir barq. Hammasi chorshi, birodarlar, bu barqlar. Hammasi chorshi bilan bo'ladi. Ko'rasizlar? Tamom barqi bor. Biz ham mayda barq yo'q, hammasi katta barq. Eng kichik taring barqlarimiz mana shu barqlar bizaga, birodarlar. Bo'ladi kissaga. Diga hammasi katta barq.